O'lsang kim yig'laydi? 53-chi bob. O'rmonda sayr qil. Tabiat bilan yuzma-yuz bo'lishdan vaqtingizni qizg'anmang. Xato qilmagan bo'lasiz. O'rmonda sayr qilishda nedir ko'z ilg'amas o'ziga xoslik bor. Qadamlaringiz yengil. Vujudingizni ichki sokinlik tuyg'usi qamrab oladi. Ijodiy kuchlaringiz yanada barq uradi. Buyuk italyan olimi va musavviri Leonardo da Vinci so'zlari bilan aytganda, deraza orqali qalb ko'zimiz dunyo go'zalligini baholaydi. Jimitdagini pesaj koinot timsolini o'zida jam etganiga kim ishonadi? Mening sevikli faslim kuz. Daraxt barglari ko'zni qamashtirar darajadagi ranglarda jilvalanganida o'rmonda uzoq vaqt sayr qilishga bundan yaxshiroq vaqtni topib bo'lmaydi. Men hayotimda eng qimmatli deb bilganlarim shahar shovqinidan olisda, aniqroq yuzaga chiqa boshlaydi. Men borliqning kundalik behalovatlikda hech qachon javoblari topilmaydigan buyuk savollari ustida mulohaza yurita olaman. Ermoq yonida o'tirishim mumkin. Yusin bilan qoplangan toshga chiqib dam olaman. Faqat o'rmonda sayr qilib yurganda dimog'ingizga uriladigan bo'ylardan huzurlanaman. Tabiatning bu so'lim go'shasini tark etarkanman, o'zimni yangidan tug'ilganday his etaman. Butun tuyg'ularim o'tkirlashgan, kuch-quvvatim, hayotga muhabbatim ortgan. Donishmandlikning ko'plab buyuk an'analarida o'rmonda muntazam ravishda sayr qilib turishning shifobaxsh xususiyatlari ta'kidlab o'tilgan. Hayotiy qudrat baxshida etadigan bu olam ajoyib natijalarining butun boshli xazinasini taqdim etadi.